O'zbekistonda yangilik, akalar, o'sha yangilangan Cobalt bizni ham servisimizga yetib keldi, akalar. Nimalar o'zgargan, o'zim fikrimni aytib ketaman, akalar. Monitorda qaranglar. Judayam ajoyib ishlab beribdi. Почти Tracker bilan bir xil. Ishlashlari ham zo'r, lekin tez. Bunga полный лайфхак lar, hamma yo'qlar o'rgatamiz, xudo xohlasa, akalar. Qanaqadir menga yoqdi, ayniqsa bu torpedalar qora qilib beribdi. Sizlar fikrlaring qanaqa? Kommentariy yozib ketasizlar, puliga arziydimi, yo'qmi? Rollari mana shunaqa joylar biz qora qilib berardik, gap so'z yo'q. Knopkalar juda chiroyli. Monitor endi, tablo endi bilasizlar, qaysi mashinaga tegishli endi ko'pchilik biladi. Qaranglar. Mashinani mana bunaqa joylar матовый qilibdi. Xo'sh, bu joylar полный qora. Xullas, menga yoqdi. Sizlar fikrlaring qanaqa? Nima deysizlar? Bunga radarlar, registratorlar, hamma narsa установка qilinyapti. Xo'p, чехол ni yashilidan qo'yibdilar, xo'sh tog'amiz. Nima deb o'ylaysiz, yarashganmi, yo'qmi? Buni qaranglar. Akalar, ataylar qora septirlardi endi mana. Bunaqa joylari ham qora chiqdi, gap so'z yo'q. Menga shunaqangi yoqdi, akalar. Endi motor tomoniga men tushunavermayman. Lekin saloniga tushunaman, чтобы to'g'ri katta o'zgarish bo'lmagan, lekin qandaydir скромный deb o'ylayman, yana bilmadim. Qaranglar, tablolari ham o'zgargan. Xullas, unaqa katta o'zgarish yo'q, lekin zo'r, akalar. Fikrlaringni kutib qolaman. Nima deysizlar? Qanaqa chiqqan?